Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Chegirmalar qachon bo'ladi degan obunachilarimizga har bir videomizda chegirmali narxlarda velosipedlarimizni qo'yamiz. Yana bugun ham shu skidkaga qo'yganmiz velosipedlarni birma-bir obzor qilamiz hozir. Eslatib o'taman, faqat bu obunachilar uchun obuna bo'lib qo'ysalaring arzon sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Agar obuna bo'linmagan bo'lsa, video sekinroq chiqadi. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmatimiz mavjud. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Shu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaring mumkin. Maestro so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedimiz maxsus. Shu velosipedimiz razmerlari 28, skor soni bitta hamda oyoqda tormozlari bor. Diskalari to'liq нержавейка, zanglamaydi, chirimaydi, hech nima bo'lmaydi. Shu velosipedimiz faqat obunachilar uchun narxi juda ham ajoyib chiqqan. Atigi 700 ming so'm. Obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xolasa, bundan ham zo'r velosipedlarni arzon qilib chiqaramiz. Instagram sahifamizga hamda YouTube tarmog'imizga obuna bo'lib qo'ysalaring, xuddi shunaqa velosipedlarni shunaqa narxlarda chiqadi. Yoshlar bop hamda o'rta yoshli akalar uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Juda ham tez velosipedlarimizdan biri. Orqada 7 ta, oldida 3 ta skor soni bor hamda tormoz tizimi qo'lda. Sistema полный Shimano, японский sistema. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Narxlari ham juda ham ajoyib chiqqan. Atigi 1 million 200 ming so'm. Shu velosipedimiz nomi Manhattan. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Shimano sistema, полный японский sistema. Diskalari temir, spisalari xromovый, oldida galogen faralar bor. Velosipedimiz holati ajoyib holatda. Bemalol ko'rib olishlaring mumkin. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyalari bor. Shu velosipedimiz narxi esa 1 million 300 ming so'm. Shu velosipedimiz nomi Kitler. Ko'pchilik obunachilarimiz biladi shu velosipedimiz haqida. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Ramalar to'liq duralimli shu velosipedimizni. Diskalari pol piramida 2 qavatli, spitsalari esa нержавейка, oldida galogen faralari bor. Sistema Shimano Akira, японский sistema. Vinislari esa Grass Vinis. O'zlaringning moslasalaring bo'ladi bemalol. Juda ham sifatli velosipedlarimizdan biri. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyasi bor. Shu velosipedimiz narxi 1 million 600 ming so'm. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmatimiz mavjud. Shu velosipedimiz nomi Mackenzie. Razmerlari 28, skor soni 7 ta hamda oyoqda tormoz, qo'shimchasiga qo'l tormozlari bor. E'tibor bersalaring, shu velosipedimiz qanotlari нержавейка, diskalari esa pol piramida 2 qavatli, spitsalari xromoviy, juda ham mustahkam bo'ladi shu velosipedimiz. Yorish tizimi galogen hamda Grass vinislari bor, o'zlaringga moslasalaring bo'ladi. Shu velosipedimiz juda ham mustahkam, eslatib o'taman. Egarlarining tagida amortizatorlari bor, qo'shimcha yumshoqlikni ta'minlab beradi. Zo'r velosiped bo'lsin, skidkada bo'lsin degan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni 1 million 500 ming so'm narxi belgilaganmiz. O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmati mavjud, faqat pullik bo'ladi dostavka. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyasi bor. Birdaniga ikkita velosiped obzor qilamiz. Shu velosipedlarimizni nomi Kitler, bittasi 28, shu velosipedimiz narigisi esa 26. Shu velosipedimizga nom berdim. Ota-bola velosipedlar. Shu velosipedimiz xarakteristikasi bilan tanishtirsam, orqada 7 ta skori bor hamda tormoz tizimi oyoqda. Ramalar to'liq duralimli. Shu velosipedimiz ham xarakteristikasi bir xil. Juda ham baquvvat velosipedlardan biri. O'rtalarida amortizatorlari bor. Yumshoq bo'ladi, komfort. Oldida generatorlar bor. Kimga shunaqa velosipedlar zarur bo'lsa, bemalol telefon qilib buyurtma berishlaring mumkin. Yosh kattalarga ham idealniy o'tiradi, chunki juda ham yumshoq bo'ladi, ham mustahkam. Shu velosipedimiz nomi Curtis, premium klass velosipedlarimizdan biri. Skor soni 7 ta hamda oyoqda tormoz, qo'shimchasiga qo'l tormozlari bor. Apparat nomi Nexus Shimano, yaponskiy, egarlari esa Gelvi egar. Ranglari qop-qora. Oldida generatorlari mavjud, Xenon faralari. Vinislari esa Graz Venus. O'zlaringiz moslasalaring bo'ladi. Velosiped holati ideal holatda. Hamda shu velosipedimizga ham 2 yil garantiyasi mavjud. Kimga shunaqa kuchli velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib ma'lumot olishlari mumkin yoki velosiped bazamizga tashrif buyurib, bemalol xarid qilishlari mumkin. Murskoy Rama Kurtis velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Ranglari ham juda ham noodatiy, mokriy asfalt hamda matli. Olda generatorlar bor. Razmerlari 28, orqada 7 ta skor bor, oldida esa 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda. Sistemasi polniy Shimano Alvio. Faralarga baho bersalaring juda ham yop-yorug' yoritadi. Diskalari esa pol piramida 2 qavatli bo'ladi. Birinchi kuzov velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. Profight so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Shu velosipedimiz ham premium klass velosipedlarimiz qatoriga kiradi. Skor soni 7 ta hamda oyoqda tormoz, qo'shimchasiga qo'l tormozlari bor. Nexus Shimano. Oldida generatorlar mavjud, Xenon LED faralari. Juda ham mustahkam velosipedlarimizdan biri. Velosipedimiz holati ideal holatda. Egarlarning tagida amortizatorlari bor. Kimga shunaqa kuchli velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilishlari mumkin. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Shu velosipedimiz nomi Trekking Star, to'liq duralumin, diskalari pol piramida, skor soni 8 ta orqada hamda oldida 3 ta. Shimano Diore sistemasi bilan jihozlangan. Juda ham chiroyli hamda juda ham yumshoq velosipedlarimizdan biri. E'tibor bersanglar. Diskli tormoz oldilari Shimano. Kimga shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilishlaring mumkin. Velosipedlarimiz juda ham ko'p, bir-biridan kuchli velosipedlarimiz bor. Hamda soni cheklanmagan. Barcha velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Shu velosipedimiz nomi Trekking Star, to'liq duralumin, diskalari pol piramida, skor soni 8 ta orqada hamda oldida 3 ta. Shimano Diore sistemasi bilan jihozlangan. Juda ham chiroyli hamda juda ham yumshoq velosipedlarimizdan biri. E'tibor bersanglar. Diskli tormoz oldilari Shimano. Kimga shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilishlaring mumkin. Velosipedlarimiz juda ham ko'p, bir-biridan kuchli velosipedlarimiz bor. Hamda soni cheklanmagan. Barcha velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz.